O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi Toshkent viloyati bo'limi tasarrufidagi Nurafshon oqshomlari to'garagining birinchi davrasi bo'lib o'tmoqda. Lablaringga kulgi chizgan bu hayollar, ko'zlaringda tinmay suzgan bu hayollar, jon oy yuziga nurdan parda yarashgandek senga ro'mol yarashadi Muslimaga. Ular yoniga men hamisha bor edim omadning tomonida. Lekin boshqa qiz kelgach menga qarab turishdi. Meni o'yinlardan chiqardi. Bu yerda har bir yosh, har bir ijodkor o'zini o'tli chiqishlari bilan, otashin chiqishlari bilan tengdoshlariga, yoshlarga o'zining yangi ijod namunalarini taqdim etib kelmoqda. Do'st-tug'anim meni kuldirayotir. Ular har qadamim bahosin qo'yib qancha jurnallarni to'ldirayapti. Bunday bog'larni tashkil etishda jonbozlik ko'rsatayotgan viloyatimiz rahbarlariga, respublikamiz rahbarlariga yosh shoirlar nomidan o'zimni minnatdorchiligimni bildirib qolaman.